Xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining 65-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda viloyatdan saylangan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zolari, xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, viloyat sektor rahbarlari, viloyat hokimi o'rinbosarlari, boshqarma va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdilar. Sessiyani viloyat hokimi kengash raisi Erkinjon Turdimov olib bordi. Sessiya avvalida viloyat hokimi samarqandlik pillakorlar shartnoma rejasini bajarganini ma'lum qilib, bu yumushda faol qatnashganlarga minnatdorchilik bildirdi. Pillakorlarga belgilangan mablag' bilan birga davlat tomonidan har bir kilogram kumush toli uchun 5000 so'mdan jami 15 milliard so'm qo'shimcha haq to'langani aytildi. Xalq deputatlari viloyat kengashi deputatligiga saylangan viloyat nuroniylar jamoatchilik kengashi raisi Saidahmad Usmonov viloyat hokimining xalq ta'lim masalalari bo'yicha maslahatchisi sifatida shu sohani rivojlantirishga mas'ul bo'lishi ham sessiyada bildirib o'tildi. Deputatlar Samarqand viloyatidagi ayrim aholi punktlarini nomlash va qayta nomlash to'g'risidagi xalq deputatlari viloyat kengashining 2022 yil 18 martdagi viloyat mahalliy budjetining qo'shimcha manbalaridan foydalanish to'g'risidagi qarori bilan ajratilgan mablag'larni tejab qolingan qismini yo'naltirish to'g'risidagi Samarqand viloyatida 2022 yilda sement beton qoplamali ichki yo'llarni qurish bo'yicha manzilli ro'yxatlarni tasdiqlash to'g'risidagi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 28 apreldagi 2022-2026 yillarda Samarqand viloyati hududlarini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish va aholi turmush darajasini yanada yaxshilashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan harakatlar rejasini muhokama qilish to'g'risidagi masalalarni ko'rib chiqishdi. Viloyat hokimining o'rinbosari Rustam Qobilovning ma'lum qilishicha M37 va M39 magistral yo'llarining Samarqanddan o'tgan hududi bo'yida 163 ta yoqilg'i quyish shoxobchasi mavjud. Bu maskanlarda elektromobillarni quvvatlantirish uchun ikkita stansiya mavjud. Ayni vaqtda tashabbuskor tadbirkorlar tomonidan M37 avtomagistralining Jomboy va Samarqand tumanlari hamda Samarqand shahri hududidan o'tuvchi qismlarida 3 ta karvonsaroylar hamda Samarqand shahri va Toyloq tumanlarida bittadan mehmonxona va logistika markazlari qurilmoqda. Ushbu obyektlar yil oxirigacha qadar ishga tushiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 10 fevraldagi qonunchilik hujjatlari ijrosini samarali tashkil etish davlat boshqaruv organlari va mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari rahbarlarining shaxsiy javobgarlikni kuchaytirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonida belgilangan vazifalarning ijrosi yuzasidan sessiyada viloyat hokimligi ijro nazorat guruhi rahbari axborot berib o'tdi. Sessiyada muhokama etilgan masalalar yuzasidan kengashning qarorlari qabul qilindi.